maxsus yo'l bilan yechiladigan masalalar bo'limi yetmish ikkinchi savol demak bu misolni ishlashimizda biz demak bir nechta demak daraja hossalarini bilishimiz kerak ular quyidagicha misol uchun demak a taqsim demak a taqsim m demak aniqrog'i a aning mnhsi taqsim a ning n nnhisi bo'ladigan bo'lsa biz buni a ning m ayrilgan nnhisi deb yozib olishimiz mumkin hozir <laughs> shundan foydalanamiz faqat buning teskarisidan foydalanamiz ya'ni a ning m minus ni biz yozib <laughs> olishimiz mumkin a ning mnchsi taqsim a aning nnsi deb yozib <laughs> olishimiz mumkin demak sonlarda yozadigan <laughs> bo'lsak misol uchun ning 7 taqsim a ning 4 to'rtinchisi bo'ladigan bo'lsa biz buni a ning 7 minus 4 to'rtinchisi deb yozgan bo'lar edik lekin biz hozir shuni teskarisini qilamiz ya'ni mana bunaqa ko'rinishda turganda mana bundan bu ko'rinishga o'tkazib olamiz ya'ni yettigan minus ni biz a ning 7 yettinchisi taqsim a ning 4 to'rtinchisi deb yozib olamiz bu demak shu hossadan foydalanarknmiz o'zi shu o'zi yetarli ekan va koshli tengsizlikdan foydalanamiz ya'ni koshli tengsizligi bu emak sonlarning nisbat sonlarning o'rta arifmetika ularning o'rta geometrikdan katta bo'ladi o'rta arifmetikda bilasiz sonlarni qo'shib nechta bo'ladigan bo'lsa o'shana bo'lib qo'yamiz a o'rta geometrik esa misol uchun uchta son bo'ladigan bo'lsa a ko'paytirilgan b ko'paytirilgan c bo'ldi demak ildiz ostida faqat mana bu de yerda daraja nechta son bo'lsa o'shancha o'sha uşe sonni yozib qo'yamz miso uchun to'rtta son bo'ladigan bo'lsa to'rtinchi daraja demak ilziz ostida -so bo'ladi demak o'rta geometrik bo'ladi demak nazariyani bilib oldik ana endi misolga qaytamiz misolimiz quyidagicha demak ikkining ikinchisi qo'shilgan ikkining qo qo demak ikki ayrilgan x ayrilgan y taqsim ikkinchisi qo'shilgan ikkining igrinchisi bo'lyapti shu ifodaning eng kichik qiymatini topishimiz kerak ekan hop bu ifodaning eng kichik qiymatini topish uchun biz nima qilamiz qarang birinchi navbatda demak mana buni kasrni uzib yozib olaman ya'ni kasrni uzib yozib olish deganda nimani nazarda tutyapman ikkining ikinchisi ayrilgan y, -y taqsim ikki bo'lib turibdi to'g'rimi har birini bo'lib chiqaman ya'ni e, har birini bo'lishdan oldin keling bunday yozib olaman demak ikki ayrilgan qavsni tashqariga minusni chiqarib oladigan bo'lsam x qo'shilgan yigrik hosil bo'ladi va taqsim ikki bo'ldi ana endi har birini ya'ni mana bu x qo'shilgan irkni ya'ni bitta qavsni bitta son deb bitta son deb o'ylayman demak shunda ikki taqsim ikki bir bo'ladi va ayrilgan x qo'shilgan y taqsim ikki bo'ldi shunchaki mana bundan bu holatga o'tkazganimda siz buni demak oddiy algebradan bilishingiz kerak bo'ladi shunchaki algebrag shakl almashtirish bo'ldi ana endi birinchisi tursin demak ikkini ikinhisi turaveradi qo'shilgan demak nima bo'ldi mana bu ikkining demak birinchisi ayrilgan mana bu bo'lib qoldi x qo'shilgan y taqsim ikki bo'lib qoldi uncha hozir yaxshi yozilman ha qo'shilgan y taqsim ikki bo'ldi ya'ni mana bu qoldi qo'shilgan ikkining iginchisi bo'ladi ana endi bizga mana bu kerak emas bizga joy kerak olib tashlaymiz demak bu tushunarli bo'ldi Aha, davom etamiz ana endi nima qilamiz mana bu xossadan foydalanamiz ya'ni qarang 7 yettining yetti ayirilgan 4 bo'lib turibdi biz buni teskarisia demak A ning 7 yettinchisi taqsim A aning to'rtinchisi ekan mana bu yerdan ham xuddi shu narsa bo'lyapti ya'ni nima bo'ladi? 2 ning ikkining iksinchisi qo'shilgan biz yozib olishimiz mumkin 2 ikkining birinchisi taqsim 2 ning nima x qo'shilgan y yinchisi taqsim ikkinchisi deb yozib olishi mumkin bo'ladi mana shuni to'g'rimi to'g'ri demak mana bu yerda bir mana birni yozib o'tirishga hojat yo'q shuning uchun mana u o'chirib qo'yaman ikkining birinchisi mana bir bo'ldi shu ifoda hosil bo'ldi qo'shilgan ikining nisi bo'ldi barobar barobar davom etamiz ikkining ikkinchisi qo'shilgan ikkining qarang mana bu yerda nima qilib yozib olaman ikkining demak x taqsim ikkinchisi qo'shilgan y taqsim ikkinchisi deb yozib olaman ya'ni shunchaki mana bu ikkilarni alohida alohida mahrajlar bo'lib yozdim ya'ni suratdagi sonlarni aniqrogim ikkiga bo'lib yozdim hech narsa o'zgargani yo'q hozircha yana davom etamiz shunchaki bir ikkita qushlar kelib qoldi ha davom etamiz demak shunchaki shakl almashtirish qilyapman o'zimga kerak bo'lgan shaklga keltirib olmoqchiman demak mana bu hossadan yana foydalanamiz demak daraja xossalaridan misol uchun a ning m qo'shilgan n nnchisi bo'lsa teskarisini yozyapmiz ya'ni a ning m mnsi ko'paytirilgan a ning n nnchisi deb yozib olishim mumkin bo'lar di xuddi shu narsani maxrajda qo'llayman ya'ni ikki taqsim ikkalasi ko'paytiridema qo'shilyaptiku darajalar demak bu ikkining x taqsim ikkinchisi ko'paytirilgan ikkining y taqsim ikkinchisi bo'lib turgan edi qo'shilgan ikkining ygrginchisi bo'lyapti barobar barobar qarang maxrajda qanaqadir ifoda turibdi shu ifodani qanaqadir bitta son deb o'ylayman demak bu qanaqadir misol uchun ikki taqsim b ko'rinishida bo'lib tursin to'g'rimi mana bu qanaqadir b ifoda bo'lsin demak ikki taqsim bni yozib olishim mumkinmi bir taqsim b qo'shilgan bir taqsim b deb rosdan ham bir taqsim b ga bir taqsim bni qo'shsam ikki taqsim b bo'ladi demak alohida alohida yozib olishm mumkin ka yani ikkining ikkining ikincisi qo'shilgan nima yozoal ekan bi taqsim b ya'ni mana buni b ifoda dedim ikki taqsim ix taqsim ikkining ik taqsim ikkinchisi ko'paytirilgan ikkining ygrik taqsim ikkinchisi qo'shilgan yana shu narsa bir taqsim ikkining ik taqsim ikinchisi ko'paytirilgan ikkining ygr taqsim ikkinchisi bo'ladi qo'shilgan ikkining igrinchisi va nihoyat mana o'zimizga kerakli holatga keltirib oldik demak mahrajdagilar ko'rinmayotgan bo'lsa yaxshi demak bular ikki demak hammasi mahrajda ikki bo'libdi ya'ni x taqsim ikki ygrik taqsim ikkilar bo'lyapti ana endi to'rtta son uchun koshi tengsizligini qo'llaman ya'ni to'rtta son uchun koshiy tengsizlik nima bo'lardi misol uchun a b c d deb oladigan bo'lsak a qo'shilgan b qo'shilgan c qo'shilgan d doimo kattayoka teng bo'ladi to'rt karra to'rt ilzo ostida to'rttalasining ko'paytmasi a b c d bo'ladi manashu koshiting tengsizligi bo'ladi to'rtta son uchun demak a barcha enta son uchun o'rinli bo'ladi ya'ni enta musbat son uchun o'rinli bo'ladi hozirgi holatda demak bularning barchasi musbat son demak koshi tengsizligini qo'llab yuborsak bo'ladi demak bu ifoda nima bo'ladi bu ifodamiz katta yoki teng bo'ladi to'rt karra barchasining ko'paytmasi bo'ladi faqat mana bu yerda to'rtinchi daraja ilzosida bo'ladi demak ikkining ikkitinchisi ko'paytirilgan bir taqsim ikkining k taqsim ikkinchisi ko'paytilgan ikkining y taqsim ikkinchisi ko'paytirilgan bir taqsim ikkining x taqsim ikkinchisi ko'paytirilgan ikkining Y ikinci, e, yi taqsim ikkinchisi kop ko'paytirilgan ikkining yiginchisi bo'lar ekan mana o'zimizga kerakli bo'lgan holatga ham kerib oldik demak mana buncha ildiz o'xshamay qoldi shunchaki mana bu ildiz ostida bo'lyapti ana endi qaraymiz mana bu ikkini ik taqsim ikinchisini ikkini x taqsim ikkinchisiga ko'paytirsak nima bo'ladi mana bu yerdan alohida hisoblab yozib qo'yishim mumkin ya'ni mana bu bilan mana shu bilan buni alohida ko'paytirib hisoblaydigan bo'lsam nima bo'ladi qarang ikkining iks taqsim ikkinchisi ko'paytirgan ikining y taqsim x taqsim ikkinchisi bo'ladi x taqsim yani -sí, ikkinchisi bu nima degani darajalarni qo'shamiz to'g'rimi asoslar bir xil bo'lgan ya'ni x taqsim ikkinchisi qo'shilgan x ikki taqsmikkinchisi bo'lib qoladi x iki tasmikkiaiki taqsim ikkini qo'shadian bo'lsak iks hosil bo'ladiya'ni ikkinig iksini hosil bo'lar ekan demak ikkini iks taqsim ikkichisiga ikkini x taqsim ikkisini qo'shadigan bo'lsak ikkining iksini hosil bo'lar ekan xulosa qilishimiz mumkin mana bu ikkalasi bu va mana bu ikkalasi ani bu shu ikkalasi bilan mana bu demak qisqarib ketadi xuddi shunday demak mana bu y taqsim ikki bilan ygrik taqsim ikki ikkini igrigincisi hosil bo'ladi va mana bu ikkini igrigincisi bilan qisqarib ketadi barcha qisqarib ketib shunchaki ildiz ostidagi ifoda nimaga birga teng bo'lib qolar ekan demak to'rtinchi daraja ildizdan birdan baribir bir chiqadi bundan xulosa qilishimiz mumkin bu katta yoki teng to'rt ko'paytirilgan bir ya'ni to'rtdan bo'ladi ya'ni mana shu ifodani qaytadan yozib o'tirmadim mana bu yerda turibdida mana shu ifodamiz mana bu ifodamiz demak bunig eng kichik qiymati nima bo'ladi to'rt bo'ladi albatta eng katta qiymati esa ma'lum emas cheksizlikka qarab ketyapti cheksizlik deb javob berishimiz ham mumkin demak eng kichik qiymati nima bo'ldi to'rt bo'ldi demak albatta bu misol tushunishingiz uchun daraja xossalari demak arifmetik e, arifmetik kosha tengsizligini yaxshi bilishingiz kerak doimgidek video yoqqanolsa layk bosing savollar bo'lsa kommentlarda qoldiring va do'stlaringiz bilan ulashishni unutmang telegramda va youtubeda youtubed kanaliga obuna bo'lishni unutmang